Ziyorat safari uchun ham qilinarkan safar. Bu bir nechta narsalar. Masalan, ziyorat degani borib ko'rish, qabrlarni ziyorat qilish. Payg'ambarimizni aytgan gaplari bor. Zurul qubur fa innaha tuzakkirukumul axira deganlar. Qabrlarni ziyorat qilinglar, u sizlarga oxiratni eslatadi deganlar. Demak, ziyorat qilishdan maqsad eng birinchi oxiratni eslash. Borib aytaylik, qabrdan nimadir so'rash emas. Chunki u marhumlar bizni duoyimizga muhtoj. Biz ularni ziyorat qilishdan maqsad ulardan o'zimizga namuna olamiz. Ulug' zotlarni ziyorat qilishlikdan maqsad mana Imom Buxoriy, Imom Termiziy yoki boshqa ulug' zotlarni qabrlariga boramizki, ularni haqqiga duo qilamiz. Ularni qilgan xizmatlarini eslaymiz. Mana hozir bekorga bizda ziyorat turizmi degan bir atama ishlatilmayapti. Oldin mana kattalar bilasizlar, shu so'z yo'q edi. Hozir shu so'z chiqdi, ziyorat turizmi degan narsa. Bu bizni yurtda prezidentimiz juda ham katta shunga e'tibor beryaptilarki, hatto shanba, yakshanba kunlarini oila yoki jamoa bilan ziyorat uyushtirishlik kuni qilib e'lon qildilar. Nima uchun? Chunki o'sha joyga borganda odam o'ziga namuna oladi. Mana hozir agar borib ko'rgan bo'lsanglar, ehtimol inshaalloh ko'rasizlar, Imom Buxoriyning majmuasi juda katta ta'mir qilinyapti. Va mana shu joyda Imom Buxoriy haqlarida alohida muzey tashkil qilyaptilar. Prezidentimiz aytyaptilarki, odamlar kelib shunchaki bir qabrni ziyorat qilib ketmasin. Bu yerga kelgandan keyin Imom Buxoriyni qoldirgan merosdan nimadir o'rganib ketsin deyaptilar. U yerda ularni kitoblari, ularni qilgan ishlari haqida ma'lumot beriladi. Mana shu joylarga ziyoratga borishligimiz kerak. Ko'pchilik dunyoda bormagan joyim yo'q deb maqtanadi o'tirsiz gaplashganda. Ey, men Luvr muzeyida bo'lganman. Man dunyoda mo'jizasi deb atalgan joylarda Xitoy, buyuk Xitoy devorini ham ko'rganman. Toji Mahalni ko'rganman, palonchini ko'rganman, pistonchini ko'rganman deydi-yu, hech bo'lmaganda Imom Buxoriyni ziyorat qilmagan bo'ladi. Yoki Termiziyni ko'rmagan. Yoki mana shu o'zimizni poytaxtimizda turgan Hazrati Usmon radhiyallohu anhu mushafini ham ko'rmagan. Qancha bor ziyorat qiladigan joylarimiz, bormaymiz. Lekin ziyorat kerak. O'tgan ulug'larni ziyorat qilish, ota-onani qabrini ham borib ziyorat qilib turishlik. Ularni ham haqqiga duo qilib turiladi. Yillab borolmaydiganlar bor, yillab ko'rmayotganlar bor. Bu juda ham biz uchun bir achinarli holat. Shuning uchun bugun yurtimizdagi bu ziyorat turizmi deymizmi, ular uchun yaratilayotgan sharoitlar, Xudo xohlasa mana shu sentyabr oyiga borib Imom Buxoriy majmuasi nihoyasiga yetadi azizlar. Uni atrofida shunaqa borganlarni bemalol mehmonxonasidan tortib hamma infratuzilmalarni qilib beryaptilar.